Ko'zingga qaramaysan, foydalanishsan. Bo'lsin, kelyapsanmi? Nima qilasan Sabina biza arzimagan narsaga? Charchamay, yaxshimisan? Yaxshimisan? Ovqat ketdi-yu. Как раз vaqtida keldi, zakazlarni endi roda keldi. Bir minut bo'ldi hozir. Sen chaqirdingmi buni? O'tgan safar aytgandim men senga chaqirmagin uni deb. Qo'ysangchi bunaqa gaplarni, bu ham yoshidan katta bo'lgan o'rtog'imiz-ku. Bu safar ham biz pul to'laymiz bunga. Yo'q, hali shunaqami? Man undan uni pulni olib qo'y. Do'stimiz haqida bunaqa gaplar gapirmagin boshqa. Bola yemadilarmi, olib turavermasizlarda. Ha, qo'yaver, sen kelguningcha odam go'shtini yeb tur deydi. Qani, odam go'shti. Ha, keyin aytib beraman. Qani boshladik. Bola Global Burgerni fast foodlarga gap yo'q. Тем более mana 80 santimetrli lavashga yomon besh ketdim bor. Mazasi ham zo'r ekan. Ha, zo'r. Bola maza qildiga turur degan bo'lmasa. Bola to'lab qo'ydim shu yerda. Bugun oyligim chiqqandi. Biz chillarni o'tiramiz deb. Akalar, oshcha pul berib yuborishdi. E? Bo'ldi, rahmat. Qanchalik bo'lgan, akalar? Zo'r bo'ldik, e? Global Burgerga kutib qolamiz. Xo'p, rahmat, sog' bo'ling.